Masalan, bizning eng sevimli qo'shiqlarimizdan biri hisoblangan Sunshine qo'shig'ini Xan AQShda yozgan va bu biz uchun juda ham qadrli qo'shiq. Yilning 15-dekabr kuni unga tripofobiya kasalligi bilan tashxis qo'yildi. Ya'ni bu psixologik kasallik. Bu kasallik bilan kasallangan hamda asosan bosh aylanadi, ko'ngli ayniydi, burni qoniydi, hushini yo'qotadi va eng yomoni va eng asosiysi u bo'layotgan voqea hodisalarni unutadi. Va unga bu paytda faqatgina psixologik tarafdangina yordam bera olish mumkin.